Cemşit, şu gruppaga yoz vorgin internet taşa vordu da mouse telefonumdan ulandım. Mouse indi silahını kutup durma. Senden boş... Aleyküm Sorun ya. selam. Sol gilerin yakışı mı? Senden boş hiç kim kırma yaptı da manga bir oz bir uçumdut bin törüm internet taşa da oz hiç kim de işleme yaptı. Hop. Şunu grupaga yoz vurgun ama o telefonum da faydalan turman man telefon tepaga koygaman da olu bilmem indi. Hop. Rahman. Bu mesela sıradan huzur söyleyemem, devam ettire veremem çünkü vaktimiz belgilengen. O zaman 10-15 minuttan uçup oluş mümkün de. Ben o zaman duma boyunca, skema boyunca üçüncü cadvalda toktap koyandık. Bu şu vagon hakkındaki malumotlar diye baktım ben. Şu birincisi bu umumi ve karteteki malumotları. İkincisi bu şu yönetiş hakkındaki malumotlar. İkincisi poizga kiritiş koşuş hakkındaki malumotlar şu hareket tarkibi kiritiş ve koşuş malumotları degani bu. Kengisi işlem aydın parkta böyle şey yok turuş hakkındaki malumotlar. Kengisi nosozlik ve tamırlaş hakkındaki malumotlar. SPV'de tekşiriş doğrusundaki malumotlar. Yani bu degani şu ma bu toxtab qolgan zajerishka bo'lgan vagonlarimizni tekshirish haqidagi ma'lumotlama. Undan keyingisi bu yo'lning kesishgan stik joylarida to'g'risidagi ma'lumotlar. Keyingisi yo'lda vagon bilan ishlash haqidagi ma'lumotlar. Undan keyingisi yo'lda vagon bilan ishlash to'g'risidagi kutiladigan ma'lumotlar, ya'ni sodir bo'ladigan ma'lumotlar oldindan plan qilingan ishlar bo'lishi mumkin o'sha haqidagi ma'lumotlar. Keyingisi mana bu O'zbekiston temir yo'llarida zaxiralardagi vagonlar to'g'risidagi ma'lumotlar. Mana biz hozir uchta sila bilan ustunni ko'rib chiqdik. Mana bu to'rtinchi ustunni olib qaraydigan bo'lsak, bu vagonlarning yo'lga to'g'ri kelish to'g'risidagi ma'lumotlar. Keyingisi mana yo'ldagi jami vagonlarning mavjudligi yangi qurilgan vagonlar va chet shu el yoki chet davlatlardagi kirish yo'llaridagi kiradigan ma'lumotlar. Oxirgisi bu yaroqli va nosoz vagonlar to'g'risidagi ma'lumotlar ekan. Mana man sizlar bilan mana sxemani ko'rib chiqdik. Bu sxemamizda mana shu vagonni yo'lning vagonli moduli tuzilmasining tarkibiga kiradigan ma'lumotlar to'g'risida ekan. Man mabodo o'chib qolishi mumkin oxirigacha chunki uzbek qo'yamiz. O'zlaringiz uyda ham bir ko'ringlar. Bu yog'i mana shu sxemada kiradigan ma'lumotlarni yoyib berilgan berilgan keyingi nimalarimizda. Mana o'zi endi nimamizni davom ettiradigan bo'lsak, shu ma'ruzamizning yuqori qismida ozgina sxema to'g'risida gapirib berdim sizlarga. Hozir mana endi shu sxemani nima qilib ko'rib chiqamiz. Ma bu dispark tizimidagi vagonlar parkini holati va dislokatsiyasini nazorat masalalarini ta'minlash uchun vagonli model shu yo'lining mo'ljallangan yo'lning vagon moduli bilan sinxronli tarmoq bilan vagon moduli
Yani o'sha sinxronni tarmoq vagon modeli bu. Bizda VMC deb olingan ekan. Bu esa VMD va VMC'ni o'zaro ta'sir vositalari bilan ta'minlanadi. Tak, o'zaro ta'sir vositalari poyezdlar va vagonlar jarayonlari haqidagi joriy axborotni uzatish vositalari shu qatori VMD va VMC'ni sinxronlash va taqqoslash vositalari kiradi. VMD va VMS aniqligi kirish axborotini formatli va mantiqiy nazoratining dasturiy texnologik vositalari bilan ta'minlanadi. Axborot kiritish paytidagi yo'l qo'yilgan xatolar haqidagi statistik va aniq ma'lumotlarni tayyorlash. Shu qatori tashkiliy texnik tadbirlar, ulardagi shu vagonning yo'lning modeli va shu sinxron vagonni ta'minlash xizmatlarini ishlab turishi va yaratilishi. Ularning natijalari bo'yicha shu ko'rib chiqish bilan har yili vagonlar ro'yxatdan o'tkazishning asosiy hisoblanadi. Vagon moduli asosida amaliy masalalarni bajarish real vaqtda va seanslar hisoblar rejimida amalga oshiriladi. Amaliy masalalarni hal qilish vaqtida qisqartirish uchun seansli hisob rejimi bu endi shu dasturning o'zi tizim haqida gapirilgan o'sha dasturda mana bu 0S390 kengaytirilgan xaritani qo'llash bilan amalga oshiriladi. Bu paytda talab bo'yicha ma'lumotlarni tayyorlash kengaytirilgan xotirani baza haqidagi dasturiy baza haqida gap ketyapti. Ichki sohani to'ldirish bilan barcha yo'l bo'yicha hisob o'tkaziladi. Hisob o'tkazishlari amalga oshiriladi. VMD'ni olib borish uchun vagonlar haqidagi kirish axborotlari. VMD'ni olib borish uchun vagonlar haqidagi asosiy ma'lumotlar vagonlarning dislokatsiyasi yoki holatini o'zgartiruvchi quyidagi jarayonlar bo'yicha kiritiladi. Bu yo'lga yaqin bo'lgan joyda vagonni ulash, keyingisi xalqaro tutash stansiyalari bo'yicha vagonlarni qabul qilish va topshirish paytida keyingisi Boltiq bo'yi degani Baltiyadan bu yoqqa ketilgan va MDH yo'llari bilan davlatlar tutash bo'yicha vagonlarni qabul qilish va tekshirish paytidagi ma'lumotlar. Keyingisi xorij bilan tutash bo'yicha vagonlarni qabul qilish va topshirish haqidagi ma'lumotlar. Undan keyingisi yangi qurilmalar bilan tutashgan holdagi vagonlarni qabul qilish va topshirish ma'lumotlari. Vagonlarni paromda qabul qilish va topshirish va undan keyingi mana bu modelimiz biz sizlar bir ko'rgan bo'lsalaringiz mana bu video roliklarda o'zimizning Afrosiyob shu tejurar poyezdini olib kelganlarida Sankt-Peterburgda mana paromdan nimaga vagonga o'tkazgandilar. O'shanda mana shu nimani lavhani guvohi bo'lganmiz. Mana bu yoqdan shu ma'lumotni. Keyingisi poyezdga ulash va poyezd tarkibida yo'l bo'ylab vagonlarni harakat paytidagi ma'lumotlar, vagonlarni tozalash va yetkazib berish to'g'risidagi ma'lumotlar. Undan keyingi ma'lumotlar esa vagonlarga yuk yuklash va yuk tushirish paytidagi ma'lumotlar. Bitta vagondan ikkinchisiga yukni o'tkazish paytidagi ma'lumotlar, yangi vagonlarni qabul qilish paytidagi ma'lumotlar, inventar parkidagi vagonlarni o'chirish paytidagi ma'lumotlar va mana bu yoqdan mana PPV va PPS vagonlarni qayta ko'rikdan o'tkazish. PPV bu degani nima desam bo'ladi? Punkt подготовки вагонов. Shu vagonlarni tayyorlash punkti deyiladi. Mana PPS esa bu proparochniy, promoichniy stansiya degan ma'nolarni bildiradi. Ya'ni o'sha vagonlarimizni yuvish va o'sha proparka qilish sisternamizni proparka qilish stansiyasi degan ma'nolarni bildiradi. Undan keyingisi mana bu ishlamaydigan parkka vagonlarni o'tkazish va ishlaydigan parkka qaytish paytidagi ma'lumotlari ekan. Vagonlar haqida qo'shimcha ma'lumotlar
jarayon paytida shu hujjatlarni rasmiylashtirish yoki vagonlarning holatini yoki dislokatsiyasini o'zgartirishmi bog'liq bo'lgan ma'lumotlar kiradi. Uning ichiga o'ziga 5 ta ma'lumotni qamrab oladi bu, ya'ni o'sha birinchisi bu vagonlarni jo'natmalarini rasmiylashtirish va nokreditlash paytidagi ma'lumotlar ekan. Undan keyingisi bu vagonlarni uzatish shoxobchalaridagi, ya'ni PPV, punkt podgotovki dedik, tayyorlash punkti, vagonlarni tayyorlash punktini rasmiylashtirish paytidagi ma'lumotlar ekan. Undan keyingisi 3-chisi bu bizda kartotekada ro'yxat va vagon raqamini almashtirish paytidagi ma'lumotlari kiradi. 4-chisi bu yuk yuklash va tushirish, xorij va yangi qurilishlarni tutashishi bo'yicha vagonlarni qabul qilish va topshirish paytidagi ma'lumotlar ekan. Endi bu yoqda mana bu keladigan ma'lumotlar biz bilamiz chegaradan ham bu rasmiylashtiriladi. O'sha asosda ham ma'lumotlar berilib o'tadi. Mana undan keyingisi mana jinoyatdan kelib chiqqan nosozlikni ro'yxatdan o'tkazish paytidagi ma'lumotlar esa. Bu jinoyatdan kelib chiqqan nosozliklar bu bilamiz vagonni har bir vagon bilasizlar shu bir manzildan ikkinchi manzilga borguncha nima qilinadi? Plombalaydilar. Kredit vagonlari plomba qilinadi. Yoki mana bu pol vagonlarimiz bilan ochiq endi mana bu nima uchun mo'ljallangan tashishga. Shu nima deylar? Shag'allarni tashishga, ko'mirlarni tashishga yoki bir atmosfera ta'sir qilmaydigan yuklarni tashishga mo'ljallangan yuklar kiradi. O'shalarda bilasizlar, mana o'g'riliklar sodir bo'ladi. O'sha o'g'riliklar sodir bo'lganda shikast yetkazishi mumkin vagonning qismlariga. O'sha nosozliklarni ro'yxatga o'tkazish paytidagi ma'lumotlar ham kiriladi. Mana bu 3-1 jadvaldagi VMDni tekshirish bo'yicha ma'lumotlarni biz ko'rib chiqamiz. 3-1 bu shu 3-chi ma'ruzamiz bo'lgani uchun bu bizga 2 semestrga bo'lim berilgan. Shu uchun bilan biz ham bularni endi kerak semestrga qo'yilgan ma'ruzalarni ko'rib chiqamiz. VMDni tekshirish bo'yicha ma'lumotlar ro'yxati. Bu bizda ma'lumot nomi mana birinchi jadvalda, ikkinchisi ma'lumot kodi. Shu kod orqali kelsa, значит, biz bilamizki, bu yoqda men oldingi safar sizlarga aytganimda, bu dasturni kodi bilan bizani kodimiz sal farq qiladi. Biz shu eski kodlarni o'zgartirmaganmiz. Endi dasturimiz yangi bo'lgan bilan kodlarimiz o'zgarmagan. O'sha kod o'sha eski nimasida qolgan. Mana bu yoqda poyezd TGNL nima degani bu stansiyaning nomini beradi. Shu poyezdimiz stansiyaga kirib kelganda shu ma'lumot ekan. Mana bu yoqda ko'rsatib turibdi 02 06 211 289 09 degan ma'nolar shu kodlar bilan kelar ekan. Poyezdni jo'natilishi, kelish haqidagi ma'lumotlar, poyezdni to'xtamasdan stansiyadan o'tib ketishi, poyezdni nima qilishi, tashlab ketishi degan bu yoqda sal endi perevodda nima ketgan? Mana 200 202 204 220 yoki 1042. Endi bu yoqda mana sortirovochni stansiya degan ma'noni stansiyalarimiz deb aytilgan, ya'ni stansiyada to'g'ridan-to'g'ri o'tib kelishi mumkin yoki nima qilishi mumkin, saralanishi mumkin. Ya'ni shu yo'l yo'nalishiga qarab vagonlar bir-biridan ajratilishi mumkin ekan. Poyezdni tarqatish bu degani shu o'zining yo'nalishi bo'yicha shu yo'naltirish bu 203-chi ma'lumotni beradi bizga. Poyezdlar tarkibini birlashtirish va ajratish haqidagi ma'lumot. Hozir bir daqiqa. Bu bizga 208 ma'lumotini beradi. Ya'ni vagonning yuklash haqidagi ma'lumot bu 241 244, poyezdning indeksi o'zgarish haqidagi ma'lumot bu 209. Biz bilamiz, shu poyezdni har bir harakat tarkibini o'zining indeksi bo'ladi. O'sha ma'lumotni olishimiz uchun bizga bu 209 bir daqiqa. Mana biz bilamiz shu poyezd indeksini o'zgarish haqidagi ma'lumot bu 209-chi ma'lumot ekan. Shu men o'zi aytganimda har bir harakat tarkibini har bir
foizinin özünün indeksi bo'ladi. O'sha indeksni olishimiz uchun biz 209 ma'lumotini nima qilishimiz kerak, terishimiz kerak ekan. Jadvalni o'zlaringiz ko'rib chiqasizlar uyda qanaqa ma'lumotlar bor ekan, kodlarini ko'rasizlar. Bu kodlar bizani testlarimizda tushadi. O'sha testlarni o'rganib chiqasizlar shu testlardan o'tish uchun. Mana PPV PPSG vagonlarni qayta ko'rikdan o'tkazish haqidagi ma'lumot. Men aytdim yuqorida punkt podgotovki vagonov, ya'ni o'sha vagonlarni tayyorlash punkti, uni esa proparochnoy va promyvka vagonov stansiya degan ma'noni bildiradi. Ya'ni shu yuvish va proparka qilish stansiyasi. Bu yerda o'zlaringiz ko'rib chiqasizlar, mana bu SPV dagi vagonlar to'xtab qolish haqidagi ma'lumot. Bu SPV bizada bu shu vagonlarimizning zadershka to'xtab qolganligi haqidagi yoki nima maqsadda to'xtab qolgan haqidagi ma'lumotni beruvchi nima ekan? Ma'lumot ekan. Undan keyin mana SKPV dagi o'tkazilgan o'zgarishlar haqidagi ma'lumotlar. Bu shu SKPV degani bu o'zi shu vagonimizda qanaqadir bir o'zgarishlar bo'lgan bo'lsa yoki bir qanaqadir nimalar bo'lgan bo'lsa, nima desam bo'ladi, shu o'zi bilasizlar, har birta shu normalar sovetda tasdiqlanadi, o'sha o'zgartirilganligi to'g'risidagi, ya'ni o'sha qonuniy ma'lumotlar degan nimani beradi, ma'lumotni beradi. Jadvalni o'zlaringiz uyda ko'rib chiqasizlar, sxemani ko'rasizlar, kodlarni ko'rib chiqasizlar, yod olasizlar. Yo'lga vagonlarni yaqinlashganligi haqidagi ma'lumot axborot sifatida qo'shni yo'lning topshiruvchi yo'l, ya'ni ASUB bu bizada bilamiz, avtomatizirovanная система оперативного управления перевозка degan shu ma'noni bildiradi. Axborotni xabar qilib beruvchi yo'llar aro, mashinalar aro kanallar bo'yicha yetkazilib turadi. Ya'ni bu shu aloqa ma'lumotlari degan ma'noni beradi. Ya'ni o'sha kodlar mana 02 har bitta jadvalni o'zini yaqinlashganligi chuqur prognozlash uchun, ya'ni bu o'sha stansiyalarda tegishli bo'lgan ma'lumotlar 47-70 foiz topshirayotgan paytdagi, ya'ni begona tutash nima ishli bilan uzatiladi. Bu vagonlarni jo'natilishi bo'yicha yoki tutashdan oldin bekatlarga o'tib ketsa, agar tutash qabul qilinadigan yo'nalishlar bo'lsa degan ma'lumotni beradi. O'sha mana bu tepada ko'rgan sxemamizni yo'qdan ma'lumotlar kodini yo'yib bergan, o'zlaringiz ko'rib chiqasizlar buni uyda. Ma'ruza bo'yicha savollar bormi? Savollaringiz bo'lmasa, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat.